بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله رحمة للعالمين وجعله أسوة حسنة للمؤمنين والصلاة والسلام على نبينا الرؤوف بالمؤمنين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعت بگنگ جمعة معروزامز مبارك مولد النبي بغشلنده Alloh taolaning habibi, sarvari koinot, olamlarga rahmat qilib yuborilgan suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning tavallud oylari hammamiz uchun xayrli, barakotli, muborak bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hammamizga ma'lum, milodiy 571-yil Rabiul Avval oyining 12-chi kuni dushanba kuni Makka mukarramada Quraysh qabilasida dunyoga kelganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam payg'ambar va rasullarning oxirgisi. Havza Kavsarning sohibi, ummatlari jannat ahlining 3dan 1 qismini tashkil qiladigan zotdirlar. Hatto boshqa payg'ambarlar u zotga ummat bo'lishni orzu qiladilar degan rivoyatlar ham bor. Dar haqiqat payg'ambarimiz alayhissalom payg'ambarlarning eng ulug'i va xotimlovchisi, ya'ni xotimalovchisi, butun dunyoga rahmat qilib yuborilgan elchi, insoniyatning faxri, odamlarning eng yaxshisi, eng yaxshi xulqlisi va komilidirlar. Alloh taolo bu haqida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karimda xitob qilib shunday deb marhamat qiladi. Astaizu billah va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Biz seni butun olamlarga ayni rahmat qilib yuborganmiz. Oyat karimadagi rahmat juda keng ma'noni anglatadi. Ularni bilish uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning odob axloqlari, siyratlari, shamoillari shariatlarning bag'ir kengligi, hattoki g'ayri dinlar bilan bo'lgan munosabatlarda ham juda mehribon bo'lganliklari, mana shu holatlarni o'rganishligimiz bilangina mana shu rahmat so'zini qanchalar kengligini, ma'nosi kengligini anglab yetamiz. Alloh taolo payg'ambarimizning xulqlari borasida o'zi Qur'oni Karimda marhamat qilib shunday deydi. Va innaka la'ala xuluqin azim. Sen albatta buyuk xulq uzradirsan. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning xulqlarining vasfida mana shu vasfdan ya'ni yaxshi vasf bo'lishi mumkin emas, chunki bu Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi vasf hisoblanadi. U kishining xulqlari haqida Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisda xulqlari Qur'on edi. U kishi yerda yuruvchi Qur'on edilar deb rivoyat qilinadi. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning xulqlari ana shu biz siz bilan bizga yuborilgan Allohning kalomi Qur'onga muvofiq bo'lgan xulqligini bilib olamiz. U kishini atroflardagi jamiyatdagi kishilar, har xil toifadagi kishilar bilan munosabatlardan u kishini xulqlarini o'rganishimiz mumkin. Mana ko'plab rivoyatlar kelgan, rivoyatlarda u kishini har xil toifadagi odamlar bilan munosabatlari yoritiladi. Hattoki boshqa dinni vakillari bilan ham munosabatlari yaxshi bo'lganlari, o'zlariga dushman bo'lib turgan
insonlar bilan ham yaxshi muomalada bo'lganlari, ularni kechirganlari, avf qilganlari haqida rivoyatlar bor. Bu rivoyatlardan birida o'sha o'zlarini qo'shnilari bo'lgan yahudi, doimo o'zlariga aziyat beradigan yahudini o'sha chiqib eshiklarining tagiga bir noma'qul narsalarni to'kib qo'yadigan holatidan shu narsa yo'q bo'lib qolganda bu nimaga bunaqa bo'ldi ekan deb yahudini holidan xabar olganlar. O'sha aziyat berib turgan yahudi yo'q bo'lib qolganidan qo'shnilik haqqidan, qo'shnichilik haqqi yuzasidan xabar olganlarda uni betobligi haqida ma'lumot bo'lgan. U kishida shuni orqasidan bu yahudini islomni qabul qilganligi haqida rivoyatlar bor. Undan tashqari o'zlarini oilalarida ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda mehribon bo'lganlar. Mehribon bo'lishliklari bilan birga biz ummatlariga ham shuni tavsiya qilganlar. Hadisda sizlarning eng yaxshilaringiz ahli ayoli uchun yaxshilaridir. Men sizlarning ichingizda ahli ayoli uchun eng yaxshisiman, yaxshilik qiluvchisiman degan ma'nodagi hadisda bizga tavsiya qilganlar. Insonlardan tashqari hayvonot olami bilan ham munosabatlari shunaqa rahmatni ustiga qurilgan munosabat bo'lgan. Ba'zi bir rivoyatlarda yuziga tamg'a bosilgan eshakni ko'rganlarida buni kim qildi? Kim bu Allohni mahluqini shu ahvolga soldi? Unga la'nat bo'lsin degan rivoyat keladi. Mana bu yerdan ya'ni hayvonot olamiga ham u kishining munosabatlari rahmat asosida, mehr shafqat asosida bo'lganligini bilib olamiz. Hali yuqorida aytib o'tganimdek, o'zlariga dushman bo'lib turgan insonlar, toifalarga ham mehr muhabbat, kechiruvchilik bilan muomala qilganlar. Mana hammamiz bilamiz, Toifga borganlarida da'vat qilib, u kishiga nisbatan juda adovat bilan muomala bo'lgan, toshbo'ron qilishgan. Shu holatda ham ularni zurriyotidan kelajakda musulmon insonlar chiqishini umidvorligida ularga bir adovatlarga yarasha muomala qilmaganlar. Jibril alayhissalom kelib, mana shu holatda u kishini xohlasang mana shu Toif ahlini tog'in bilan bostirib qo'yaman deganlarida unamaganlar. Men bularni kelajakda zurriyotidan Allohga banda bo'ladigan musulmonlar chiqishidan umid qilaman deb ularni kechirganlar. Undan tashqari mana hammamiz bilamiz siyratdan Fath kuni u kishiga o'zlarini vatanlari bo'lgan Makkadan quvib chiqargan, barcha dushmanligini qilgan, ya'ni imkonlari boricha u kishiga qarshi turgan odamlarni ham Fath kuni afv qildilar. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelganlarida xavfsirab, qo'rqqan holatlarda endi bu odam bizni nima qiladi? Biz shuncha dushmanlik qilgandik deb turib kelganlarda siz o'zi karamli zotni bolasisiz, karamlisiz deb, ya'ni afv so'ragan, ya'ni uzr so'ragan holatlarda, u kishini qiladigan ishlardan xavfsiragan holatlarda murojaat qilishganda men sizlarga birodarim Yusuf aytgan narsani aytaman, ketaveringlar, sizlar ozodsizlar deb hammalarini ozod qilganlar. Ya'ni ozod qilganlar deganimiz ana shu munosabatlarda ularni avf qilib o'zlariga qilingan adovatlarni hammasini kechib yuborganlar. Siyratdan bilamiz, ba'zi bir sariya va urushlar bo'ladigan holatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalarga mana urush holatida ham rahmatli bo'lishga, urushda qurol ko'tarmagan odamlarga nisbatan shafqat bilan, mehr bilan muomala qilishda, yoshlarni, qarilarni, hattoki daraxtlarni, o'simliklarni ham behuda kesmaslikka yoki ularni yo'q qilmaslikka buyurganlar. Bu mana hozir siyratdan keltirgan ba'zi bir rivoyat va lavhalarimiz payg'ambarimizni rahmat qilib yuborilganliklarini, mana shu rahmat qanchalik keng ma'noda ekanligini tushunib olishimiz uchun yordam beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning
martabalari sababli o'tgan barcha payg'ambar va rusullar qiyomat kuni payg'ambarimiz alayhissalomning bayroqlari ostida bo'ladilar. Bu haqda imomi Ahmad va imomi Termiziylar Abu Sa'id radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar. Ana sayyidu valadi adama yawmal qiyama wala fakhr wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhr wama min nabiyyin yawma idhin adamu faman siwahu illa tahta liwa'ihi. Qiyomat kuni men odam farzandining sayyidiman va faxr emas. Qo'limda hamd bayrog'i bo'ladi. Bu ham faxr emas. O'sha kunda hech bir nabiy yo'qki, Odam alayhissalom ham boshqa u zotdan boshqalari ham mening bayrog'im ostida bo'ladi dedilar. Ya'ni o'zlari odam bolasining, odam farzandining sayyidi bo'lishliklarini aytib turib, bu faxr uchun emas deb ta'kidlab qo'ydilar. Meni qo'limda hamd bayrog'i bo'ladi dedilar, orqasidan bu ham faxr uchun emas deb bildirib qo'ydilar. Mana bundan ko'rinib turibdiki, qiyomat kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning maqomlari juda ulug' bo'ladi. Hattoki ana o'sha hamd bayrog'i ostida butun anbiyo va rusullar, hatto Odam alayhissalom ham shu bayroq ostida turadilar. Undan tashqari payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam birinchi bo'lib qabrdan chiqadigan va birinchi bo'lib shafoat qilishni boshlaydigan zot ekanliklarini ham xabarini berganlar. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar: Ana sayyidu valadi adama yawmal qiyama va awwalu man yunshaqu anhu al-qabr va awwalu shafi'in va awwalu mushaffa. Qiyomat kuni men odam farzandining sayyidiman. Qabrdan birinchi chiqadigan shaxsman, birinchi shafoat qiluvchi, birinchi shafoati qabul qilinuvchiman dedilar. Hurmatli jamoat, Alloh taologa beadad hamd sanolar bo'lsinki, siz ham, biz ham, hammamiz mana shunday ulug' zotning ummatimiz. Sahobai kiromlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning yuksak martabalari va ulug'liklarini yaxshi bilganlari uchun ham u zotga munosib muomala va munosabatda bo'lib qattiq muhabbat qo'yganlar. Tarixdan ma'lum, Makka mushriklarining elchisi Urva ibn Mas'ud as-Saqafi Hudaybiya sulhida sahobalarni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan munosabatlarini ko'rgan. Ular u zotni qanday hurmat ehtirom qilishliklarini ko'rganidan keyin, kuzatgandan keyin buni qavmiga aytib bergan. Rivoyatda shunday deyiladi: Vallohi laqad vafattu alal muluki ala Qaysara va Kisra va Najashi fa vallohi ma ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammada va idza amarahum amran ibtadaru amra va idza takallama خفضوا أصواتهم عنه وما يحدون النظر إليه تعظيما له. Ey qavmim, Allohga qasamki, men ko'p podshohlarni, jumladan Qaysar, Kisro va Najoshiyni huzurida bo'lganman. Allohga qasamki, biror bir podshohning ayonlari, Muhammadning ashabi uni ulug'lagandek ulug'laganini ko'rmadim. Agar bir ishga buyursa, uni ado qilishga shoshilishadi. U gapirsa, ovozlarini chiqarmay, jim quloq solishadi. Uni hurmat qilganlaridan yuziga tik boqishmaydi degan ekan. Bu shu mazmundagi rivoyat Sahih Buxoriyda, Imom Buxoriyni hadis majmualarida kelgan ekan. Hattoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamda masalamning huzurlarida sahobalar o'tirishganda
hozir jim turishardi degan ibora keldi. Shunaqa sokinlik bo'lgan ekanki, sahobani boshiga haligi jim turganidan, qimillamasdan turganida insonmas bir jamoadot, ya'ni jonsiz narsani ustiga kelib qo'nadigan qush ham kelib qo'nishi mumkin bo'lgan ekan. Shunaqa jim haligi qimirlamasdan, hech qanaqa harakat qilmasdan o'tirishgan ekan. Shu darajada ehtirom qilishgan ekan. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbat haqidagi ba'zi rivoyatlarni o'rganamiz, xususan sahobalarning muhabbatlari haqida. Bir kishi Nabiy sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, qiyomat qachon bo'ladi deb so'radi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam "Maza a'atta laha?" qala "La shay, illa anni uhibbu Alloh va rasulahu sollallohu alayhi va sallam." Fa qala "Anta ma'a man ahbabta." Imom Buxoriy va Imom Muslimlar Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda mana bir kishi kelib payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan qiyomat qachon bo'ladi deb so'raganda, u kishi o'zi sollallohu alayhi va sallam unga nimani tayyorlab qo'yding dedilar. U hech narsa tayyorlaganim yo'q, lekin men Alloh va uning rasulini yaxshi ko'raman dedi haligi odam. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sen o'zing yaxshi ko'rganlar bilan birga bo'lasan deb marhamat qildilar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatning mukofoti ana shunday bo'lar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning xodimlari bo'lmiş Savbon radhiyallohu anhu bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga keldilar. Kishini ko'rinishlari xafa, ranglari boshqacharoq bo'lib turganligi uchun payg'ambar sollallohu alayhi va sallam senga nima bo'ldi deb so'radilar. Savbon radhiyallohu anhu "Yo Rasululloh, menga hech qanday bemorlik yoki biror boshqa xafa qiladigan holat yo'q. Lekin men sizni biroz ko'rmasam sog'inib qolaman. Ahvolim yomonlashadi" dedilar. "Yo Rasululloh, keyin sizni jannatdagi maqomingizni o'yladim. Siz payg'ambarlar bilan eng oliy martabada turishingizni esladim. Men jannatga kirgan taqdirimda ham eng past martabada bo'lishimni eslab xafa bo'ldim. Mabodo jannatga kira olmay qolsam, sizni abadul abad ko'ra olmayman" deb mana shu holatga g'amgin bo'ldim dedilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam u kishiga javob aytmasdan jim qoldilar. Bir oz o'tgandan keyin u kishiga vahiy nozil bo'lib, quyidagi oyatlar tushirildi. Astaizu billah. ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما كم аллоҳга ва расулга итоат қилса бас ана ўшалар аллоҳ неъмат берган набийлар сиддиқлар шаҳидлар ва солиҳлар билан биргадирлар va ularning rafiqlari qanday ham yaxshi, bu Allohdan bo'lgan fazildir va bilguvchilikda Allohning o'zi kifoya qilur. Mana sababi nuzuldan ko'rib turamiz, Savbon radhiyallohu anhu ni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga muhabbatlari qanchalik bo'lgan. U kishini jannatga tushsam ham yuqori martabalarda bo'lganliklari uchun kushimni ham kam ko'rishamanmi degan tushuncha yoki Alloh asrasin umuman jannatga tushishga imkon bo'lmay qolsa keyin umrbod payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni ko'rmas ekanman deb g'amgin bo'lib qolgan ekanlar. Mana shu oyatni tushishiga mana shu holat sabab bo'lgan ekan. Bu oyatni mana o'rganadigan bo'lsak oyatda kim Allohga va rasulga itoat qilsa deb boshlanyapti oyat. Ya'ni kim Allohga va rasulga itoat qilsa degani dinimizning ko'rsatmalariga amal qilsa degani.
Demak, shariatda buyurilgan amallarni bajarish, qaytariqlardan qaytish Alloh va payg'ambarga itoat qilish hisoblanar ekan. Bunday kishi qiyomat kuni payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar va solihlar bilan birga bo'lishlikdek martabaga erishar ekan. Qaysi bir musulmon payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni chin dildan yaxshi ko'rsa, albatta jannatda u zot bilan hamroh bo'lish baxtiga muyassar bo'ladi. Ulamolarimiz Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rgan kishini uni muhabbati qanchalik chin ekanligini bir necha amallar bilan bilib olsa bo'ladi deyishgan ekan. Mana shu amallardan biri payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga ko'p salovat va salomlar aytish ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Alloh taoloning o'zi biz ummatga buyurib salovat aytishni amr qilgan va shunday deb marhamat qilgan. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Albatta Alloh va uning farishtalari payg'ambarga salovat aytirlar. Ey mu'minlar, unga salovat, salom va salom aytinglar. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning zotlariga, u kishiga salovat aytishni Alloh taoloning o'zi Qur'onda buyurgan. Shunday ekan biz ham doimo imkon boricha payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar yo'llab yurishlikni o'zimizga odat qilib olishligimiz kerak bo'ladi. Ummatim deb yashagan suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Alloh taolo va farishtalari salovat aytib turganda biz aytmasak ummatlik vazifamizni go'zal holda ado qilmagan bo'lamiz. Qolaversa salovat aytishga juda ko'p savoblar va ajrlar va'da qilingan. Hadislarda unga targ'ib qilingan. Jumladan Imom Ahmad va Imom Nasoiylar Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadislarida shunday deb marhamat qilinadi. Man solla alayya salatan wahidatan sallallohu alayhi 10 salavatin va khuttat anhu 10 khati'atin va rufi'at lahu 10 darajatin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kim menga bir marta salovat aytsa, Alloh unga 10 marta rahmat yo'llaydi. Uning 10 gunohi o'chiriladi, 10 darajasi, martabasi ko'tariladi degan ekanlar. Yana bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam man solla alayya hina yusbihu 10 va hina yumsi 10 adrakathu shafa'ati yawm al-qiyama deb marhamat qilgan ekanlar. Kim menga ertalab 10, kechqurun 10 salovat aytsa, qiyomat kuni men uni shafoat qilaman, ya'ni mening shafoatim unga qiyomat kuni yetadi deb marhamat qilgan ekanlar. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimizni isbotlab doimo imkon qadar salovat aytib yurishga odatlanishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Hech bo'lmaganda qisqa salovatlarni bo'lsa ham yodlab olib aytib yurishni odat qilishimiz kerak. Masalan, Allohumma salli va sallim ala nabiyina Muhammad sallallohu alayka ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ya'ni qaysi sig'ada bo'ladigan bo'lsa ham shuni aytib yurishga odat qilishimiz kerak. Bu narsa endi mana ertalab 10 marotaba, kechqurun 10 marotaba va imkon topgan paytda aytib yurishlik savobga, ajrga sababchi bo'ladi, Xudo xolisa. Shunga odatlanishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu yana bir narsa muhabbatni isbotlaydigan, ya'ni ko'rsatadigan narsalardan biri payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni hayotlarini, siyratlarini o'rganib, u kishining sunnatlariga amal qilish. Har birimiz payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlari va hayotlarini yanada kengroq o'rganib, barcha va ish va amallarimizda u zotga ergashishimiz, u zotning xulqlariga muvofiq hayot kechirishimiz kerak. Chunki qancha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rgansak, o'z-o'zidan u zotga bo'lgan muhabbatimiz yana ham ortadi. Shu bilan birga shariatimizning ba'zi hukmlarini yanada yaxshiroq
anglab olamiz. Bunda ham bizga sahobalar radhiyallohu anhum o'rnak bo'lishadi. Ular ya'ni siyratda kelgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan narsalarni ko'pi sunnat mustahab amallar bo'lsa, ba'zi birlari u kishining odatlari hisoblangan. Lekin sahobalar shu odatlarda ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashishgan. Buni misollari ko'p. Bir rivoyatda sahobalardan biri ulov minib o'tayotganlarida engashganlar. Engashganlarda odamlar hayron bo'lib, nimaga engashdingiz deb so'rashganda, ana o'sha joydan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'tayotganlarida ulovda engashgan ekanlar. Lekin u engashish sababi bo'lgan. Sababi o'sha joyda daraxt shoxi bo'lgan ekan. Shoxdan qochib engashgan ekan. Lekin mana bu yerda sahobalarni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga qanchalik ergashganliklarini namunasini ko'rishimiz mumkin. Shoh bo'lganda odamlar savol berishmas edi. U yerda shoh bo'lmagan, lekin sahoba o'sha yerda payg'ambarimiz ergashganlari uchun payg'ambarimiz engashganlari uchun u kishiga ergashib, engashib o'tgan ekanlar. Ya'ni shu darajada har bir kichik narsada ham payg'ambarimizga ergashishga harakat qilishgan ekan sallallohu alayhi va sallam. Endi hammamizga ma'lum, mana bu Rabiul avval oyida yurtimizda azaldan uzoq asrlardan payg'ambarimizni siyratlarini o'rganish, u kishiga atab yozilgan ba'zi bir na'tlar, bizda mavlid deb o'rganib qolingan ba'zi bir asarlar mavlid deb atalganligi uchun o'zi aslida payg'ambarimizni hayotlarini yoritgan she'rdagi yozin yoki nazmdagi asarlarni o'qish odat qilingan. Arab yurtlarida bu arab tilida bo'lgan, chunki aholi arab tilini tushunadigan bo'lgan. Bizi o'zimizda ham turkiy mavludlar, turkiy na'tlar, shunga o'xshagan asarlar bor, ular ham o'qilgan. Hozirgi kunimizda arabchalari ham o'qilib turadi, xususan Imom Barzanjiyning mavludlari. Endi mana shu narsani hozirgi kundagi holatda ba'zi bir tushunmovchiliklar bor bu haqida. Mavludni o'qisa bo'lmaydi, bu narsa bid'at degan gaplar ko'payib ketgan. Lekin bu narsa, ya'ni mavlud o'qishlik, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni siyratlarini ba'zi bir o'sha she'rga solingan holatlarda bitilgan asarlarni o'qilishligi joizligi, mavlud marosimini o'tkazish fazilatlari va asoslari haqida bir qancha dalillar mavjud. Hozir bu yerda shu dalillardan bittasinigina sizlarga havola qilamiz. Majmuatul Fatova kitobini kitobida Abdulhay Laknaviy hazratlarini mavlud o'qishga dalil keltirib shunday deganlari keltiriladi. Payg'ambarimiz davrlarda yashab ijod qilgan shoir Hasson radhiyallohu anhuga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining madhlarini bitilgan baytlarni o'qiganlari, ya'ni Hasson payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning shoirlari bo'lgan sahobiy hisoblanadilar. U kishining madhlarini bitilgan baytlarni o'qiganliklari mavlud o'qishga dalil bo'ladi deydilar Abdulhay Laknaviy hazratlari. Chunki uning qasidalarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sifatlari, mo'jizalari, nasl nasablari, tug'ilishlari borasida so'z yuritilgan edi. Shu yerda ta'kidlash lozimki, buyuk sahoba va shoir Hasson radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan keyin ham odamlar to'plangan joylarda, xususan masjidda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qurdirgan minbarda turib o'z qasidalarini odamlarga o'qib berganlar. Bu borada sahih hadislar to'plamlaridagi dalillar yetarlidir. Mavlid o'qishning mustahab va mandub amal ekaniga Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ning o'sha davrda ko'chalarda va bozorlarda odamlarni to'plab Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni zikr qilib aytib bergan, berib yuradigan rivoyatlari ham dalil sifatida keltirilishi mumkin degan ekanlar. Ana shunda ekan, ya'ni asos dalillar bor ekan, bu masalada ixtilof qilib hozirgi kunda mana bid'at yana boshqa holatlardagi ixtilofga sabab bo'ladigan gaplar ko'payib ketgan.
Bu Rabiul Avval oyini mavsum bilib, albatta musulmon kishi hayoti davomida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini, siyratlarini o'rganib, o'zini hayotiga tatbiq qilish kerak. Lekin mana bu oyda yana ham ko'proq Payg'ambarimizni tug'ilgan oylari bo'lganligi uchun shunaqa odat bo'lib qolgan. Ko'proq, yana ham ko'proq u kishini eslab, siyratlarini o'rganib, u kishiga salovat aytib, sunnatlarga ergashishlikka sabab bo'ladigan bir mavsum hisoblanadi. Shunday ekan, ixtiloflardan yiroq bo'lgan holimizda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganib, tatbiq qilishga hammamiz harakat qilishimiz kerak. Albatta bu marosimlarda g'uluvga ketib, shariatimizdan tashqari bo'lgan narsalarni, ya'ni shariatimiz qaytargan narsalarni qilmaslikka ham harakat qilish kerak bo'ladi. Bizning shariatimiz vasatiy shariat, ya'ni o'rta o'rta, ya'ni haligi og'ib ketmaslikka asoslangan, ya'ni bo'shashib ham ketmaslikka yoki bir boshqacha holatda mutaassib bo'lmasligimiz kerak bo'lgan shariat hisoblanadi. Shuning uchun shariatimizga muvofiq bo'lganda bu holda bu marosimlarni o'tkazishimiz, Payg'ambarimizning siyratlarini o'rganishligimiz, u kishiga na'at va salovatlar aytishligimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo barchamizning qalbimizga Rasuli akram sallallohu alayhi va sallamning muhabbatlarini jo qilsin. Qiyomatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hamd bayroqlari ostida turish va u zotning muborak shafoatlariga erishishlikni, jannatda Rasuli akramga qo'shni bo'lish baxtiga muyassar bo'lishlikni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.